Dostlar mine bir Gunarcanımız var eken. Ağa boğazına kısılma. 18 milyon zoom eken. Kısır eken mine dostlar. 14 milyon zoom olsa bir veremiz. Görüşleriniz mümkün. Neçe zoom oldu bağa? Satılmaptı. Görüşleriniz mümkün. Avan? 18 ay Türk Avan? Yaxşı bağlıqam mənə hem də cayı zor. 14 milyon olsa bir veremiz. Burada bir yaxınlığa. Kızlarımız kontrağı var, yese var şu an söyleştim. Yapıldık. Aynen dostlar, görüşleriniz mümkün. Adam telefonum kayıp geçti dedi, numaramda adam bilmem dedi dostlar. Bizimki demez ya Allah'ım. Neçe son oldu bu? 14'ten, 17 oldu. Bu 14 milyon mu? O, satın alayım. 14 milyon son. Bu 17 milyon son dostlar bana. Kızık kallağı olsa satıladı dedi. Numara kaldırıp gittin. 70. 70'lik. 052. 052. 02. 02 92. Aynen dostlar. Kızık kallağı olsa telefit öğrense satıladı ki. Dostlar bana bir mesini gideceğiniz çıktı kalgı. Görüşleriniz mümkün. Canavar zor yemli töyününe gelip durgan nerse eken. Arkalara bunday küçük nerse emez beni. Bagaman degen yemli ölçüler için zor varyantlar eken. Neçe zom eken bu? 25 milyon zom eken. Bazança koydu buna. Çıkızmagan dedi. Bazança koydu in eldi. Pazar in elde 19 milyon zom koydu. Mal kichkene vereceğim dostlar. Görüşleriniz mümkün. Kızık kalagan numara kaldırıp getik. 99'lık 422 58 36 enege dostlar. Güllenning malı kızık kalabısa telefit bar öğretse dehandan bu. Hiç kanday alt satar adam emas menege. Bagaman degenler bolsa mabada bazarda satılmasa uyuna barıp savdo kılıverseler. Yebiçenler sentege satar eken. Qaytdı mı? Neçeden? Qaytıptı dostlar. Neçe son oldu ağa bu? Qaytıptı. Onu bazarda savdo kemme ya bu. İçkerden bir göstertin sizler için. Neçe son oldu ağa? Qayt konusuydu orada. Dostlar ise bir chatten videonu başlayıp içkeride kirip onarcılarda. Neçe som eken? 25 milyon som ay toptuk. Bazan neçe koyup bunu? 21? 21 milyon som koyup bazan. Boğazına kısır mı? Boğaz eken çaylık. Bir ehtege tuvadı eken, birinci tuğuş eken mine dostlar. Görüşleriniz mi? Numara kaldıramısına kızık kallağı, şöyle satasa mı? Ya. Canavar zor nerede? Anca soma ayıp tutsuz. Ha? 22 milyon. Güceki yüzünü kime? Bazanca koyu oturak bunu. Elde. 18,5 milyon sonra aldı. Yaxşı, savdanızı versin. Cazım bu oturak Selamun aleyküm. 25 milyon son bu tutkan dostlar. Bucaklı mı ne sıyır? 25 milyon son savdası tutkan. Yaxşı, savdasını versin. Neçe som eken aka? 23 milyon som eken. Güceki var eken ben eke dostlar. Elimde kursları atarsan ne olur? Güceki gideceğim ben? Kaçarak. Kaçarak.
20 milyon yaxshi savdosini bersin. Qancha so'm aytdingiz buni? Bana 22 ne oturma ne kadar? 22 milyon so'm. Ko'gitchami? O'jak qachar ekan? Bazancha qo'ydi qani? 18 so'radi. Bazar 18 milyon so'm so'rabdi. Qiziqqanlarga nomer qoldiramiz? Bazardan sotiladimi? Savdoningizni bersin. Düşürmeye koyuyorlar. Usta necha so'm aytdingiz buni? 7 aylık boğaz idi. 7 oylik boz 18 milyon so'm aytib turibdi ekan. Neresi 14'ke? 14'ke bir. 14 milyon so'm so'rab turibdi ekan. Bir Atabek 14. Kovuçik mühendislik kapata tutar. Kazan yapıldı. Ha? Şurada Necha so'm aytding? 7. 17 milyon so'm aytib turibdi ekan. Bozma qisirma? Qisir ekan. Bozancha qo'yapti. Balantincha baland so'ragan. 14,5 milyon so'm. Bozorda baholar edir qaytib qolgan arzonlab do'stlar, ko'rishlaringizmi? Mol kichkina veja emas, bo'ylari 120 dan baland. Qancha so'm aytibsiz? 18 milyon so'm aytib turibdi ekan mana aka. Bozma qisirma? Qisir ekan. Bozancha qo'ydi qana, eng endi. Savda yok. Ha, bugun savdo yo'q, haqiqatdan ham ko'p odam olib chiqib qo'yatdi. 18 milyon so'm aytib turibgan yeri so'ragan odam yo'q deydi. Yaxshi savdoningizni bersin. Qachallar necha so'm ekan aka? 14 milyon so'mdan. Do'stlar, ajoyib zo'r qachallar ekan mana aka. 14 milyon so'mdan so'ralib turibgan. 14 milyon so'm baho aytib turibgan. Bazancha qo'ydi aka bularni. Ikkonimi? Bozor ikkovini 24,5 milyon so'm qo'yibdi. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlarga? Yaxshi savdoningizni bersin. Bozorda da mal ko'p emas do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. 11'de verdim. 11 yarım lira pazara ayak Yüzeyiz bağlar. Aka necha so'm aytibsiz? Neyman? Hayır görün. Mesafelerden görün. Alakalınızı mesela. Necha so'm turibdi aka? 10 milyon 700. 10 milyon 700 ming so'mga so'rab turibgan ekan. 11'de beraverdim. 11'da beraver deb turibgan. Buni necha so'm aytdingiz? Bunu arkadaşlar 12 so'm. Buni aytdingiz 12 so'm. 10 bo'lsa beraveramiz. 10 bo'lsa beraver. Yaş hocam. Yaxshi savdoningizni bersin. Qancha so'm aytdingiz qachardi? Ağa, qachardi necha so'm aytdingiz? 10 milyon so'm. Bozor ne qo'ydi qana buni? 8 milyon 100 ga qo'ydi bozorni do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Yanvar zo'r o'jaga. Yaxshi savdosini bersin. Qancha so'm aytibsiz? 15 milyon so'm aytib turibgan. Yanvar zo'r o'jagan lekin qapqara. Bo'ylari ham baland, 120 dan balandroq mol. Qarodi. Bozancha qo'ydi qana aka. 12,5 so'm. Bozor 12,5 milyon so'm so'rabdi. Nerning moli bu aka? Falan Gurlandik. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlar? 94 719 05 11. 05 15. Do'stlar, yana qiziqqanlar telefon qilaversa, bozordan sotilmasa mabodo uyindan ekansiz kelishib beraveradi. Yeb ichina pisantib berasiz safraga. Yeb ichina pisantiga beraman deydi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa qilaverasiz. Yaxshi savdoningizni bersin aka. Necha so'm aytdingiz og'a? Assalomu alaykum.
13 milyon so'm aytib turibdi. Yana var zo'r verecek ekan. Bazancha qo'ydi aka buni endi. Yeli so'ragan adam yo'q. Bugun savdo sal tesroq ha. Adam ham kam. Yaxshi savdomiz deysiz. Jazom aytdingiz aka. Nechaga so'rab turibsiz qana? 12 milyon 650. 12 milyon 650 ga. Siznikimi mal? Boğaz ekan. 4 oyundan o'tgan ekan. 4 oydan o'tgan boğaz ekan. Buna yerdi. Jasman. Buna bana so'rab turibdi. Yangi bozordan mana qarang. Shing bilan. Ana do'stlar, bozorda shunday hazillar ham bo'lib turadi. Yo'q, boğaz ekan 4 oydan o'tdi. 4 oydan o'tgan boğaz ekan. Necha qo'yib turibdi? 12 200. 12 milyon 200 ga so'rab turibgan do'stlar. Bering, bering. Buna pazarımız ahvalı. Bering endi to'rlashsa Evet, evet. Ulan biraz da artık al dedim. Çok güzel bir yesin. Yani nasıl var? Buna yerim var mı? Evet. Vay bırak ya. Olmaz olmaz. Yüzük dursun. Buradan sünnet var diye. Bir dakika. Buna kuşlarını taktım. bering, bering to'g'ri kelsa. Yaxshi savdo ko'proq davom etadi. O'xshayib tursa sizlarga boshqalarni ko'rsatamiz. Agar necha so'm aytib bo'lardi? Assalomu alaykum. Bunu 8, bunu 10. 8 milyon so'm, 10 milyon so'm. Ay. Xorazm Chorva House. Xorazm Chorva House. Do'stlarim, dvigatellarning ahvoli bilan tanishtiraman. Mana videodan uzoqlashmay ko'rib turaverasizlar. Videolarim sizlar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, videoga bir dona like bosib o'tasizlar. Necha so'm aytdingiz aka? 12 16 milyon so'm aytibdi. Savdosi bo'ldimi menga? 16 milyon so'm aytibdi. Do'stlar, ko'rishlar. Boylari 1.10, 1.15 yetib qoladi do'stlar. Yaxshi savdosini bersin. Hay. Asta, odamga minadi bu. Necha so'm aytdingiz aka? 14 milyon so'm. Bozor ne qo'ydi buni? 12? 12 ni endi. Degan bozor o'tib bor. Nerede? Shababsizda, hamma shu yoqda deydi. Ya hop, bu yoqda bozor o'tib turib. Nima ish qilyapti birinchi shababsizda? Bilinmaylik, o yoqqa chiqib ko'rmadim. Bilinmaylik. 12 milyon so'mga so'rab turibdi. Ya, o yoqqa bormadim lekin. Bozor turib shalatida savdo etmasa unda. Qarab turibsan. Necha so'm ekan aka bu? Assalomu alaykum. 14 milyon so'm aytib turibdi. Bozor necha qo'yyapti qana?
11,5 açtı. Bazar 11,5 milyon so'mdan açtı dostlar. Yaxshi savdangizni bersin. Necha so'm aytdingiz aka buni? 13 milyon so'm aytib turibdi. Buni necha qilyapti qani? 10,5 so'rayapti. O'gitchi o'jak. Bazar 10,5 milyon so'm so'radi aka. Yaxshi savdangizni bersin. Kurre yetişmeye karışanlar da büyük büyük karışık oluyor. Necha so'm aytib turibdi aka? Ama 15 açtı. 15 milyon so'm. Necha so'radi bazar? 11 açtı. Bazar 11,5 milyon so'm so'radi. Hiç kimni yıkmaz. Xudoyim. Savdasi bo'lib turibdi dostlar. 11,5 milyon so'mga so'rab turibdi malimiz. Mana bu yerda zo'r o'lchak bor ekan mana. Kimdagi bog'i necha so'm aytib turibsiz? 18 milyon so'm. Lekin jiyani zo'r o'lchak ekan. Bazancha qo'ydi qana aka. 15 so'm. Bazar 15,5 milyon so'm so'rab. Jiyani bo'yinli o'lchak ana o'jak to'sadan. Nomer qoldiribdi aka shu joyda qiziq qoladi. Ayting. 87'de. 87'lik. Çadı hazır tamam. 458 458 83 14 83 14. Nerede bo'ladimi? Yangi bozor. Yangi bozorda do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa telefonlashaverasizlar. O'jakni o'jakan. Yaxshi savdoni bersin. Do'stlar bilan savdo so'qdi. Ana bitiring aka. On bir yarım milyon so'm masraf qildi do'stlar. Mila bahasini do'stlar bilan Messi bor ekan. 20 milyon so'm masraf qildi. 16 yarim so'raldi. Jiyani zo'r narsa ekan. Ko'tlarni shu. Şuradan. Bazar 16,5'a çıktı birisine. Bazar 16,5 milyon so'mga çıktı bunlar dostlar. Qiziqqanlar nomerini qoldiring. 94 233 50 17 do'stlar aka. Gullarning moli qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Yeb ichinab santa berasiz axir. Yeb ichinab santaga beraman. Yeb içmese shunday şeyimiz bo'lamaydi ekan. Ana do'stlar, telefon qilaversa qiziqqanlar, mol ma'qul bo'lganlar bo'lsa, aloqaga chiqaversa qoldirganlar. Yaxshi savdangizni bersin. Necha so'mdan birat bular? Qaranimi? 20,5 milyon so'mga shu qarani so'rab turibdi men aka. Arg'isi necha so'm ekan? Arada so'rab. Arg'isi. Buncha so'm aytdi. 22 milyon so'm aytib turibdi. Bazan necha qo'ydi aka buni? Bazan 17 milyon so'm so'rab turibdi. Nomer qoldiramizmi qiziqqanlarga? Yana Hozir shu qoldi. Dostlar yana Gullan mal bozorimizni sirtqa ko'chirdi odamlarimiz. Hamma sirtqa shalatib olib ketdilar. Sababi bozorning ichida yurishni iloji bo'lmay qoldi. Ana bozorimiz, eski bozorimiz. Hamma odamlarimiz yo'qa chiqib ketdilar.
Dostlar neçə so'mdan aytdınızlar? Abi 8 yarımdan diyor tamamlar. 8,5 milyon so'mdan. Hemmasi bir xil narsa ekan. Zo'r verecek ekan. Ana bazar neçə qo'ydik üçünü? Pazar her türlü sorattı. 7 yarım, 77. 7,5 7 milyon 700'den bazar so'rab turibdi mana do'stlar. Ko'rsanglar. Ana bu atız zo'r oldu ha? Atı zor oldu lekin. Yatarak yemek biz ya. He. İşleri yürüyelim. İşte de yürgen ekanmiz deydi aka. Müzekler zo'r ekan aka. 7,5 7 milyon 700'den so'rabdi. Üçüm kaçarang? Şöyle kaçar ama. Üçüm kaçar ekan do'stlar. Hop. Ağancha so'm aytdingiz qana? Assalomu alaykum. 11 milyon so'm aytib turibdi aka. Bazar ne qo'ydi qani? Bazar 9 milyon so'm qo'ydi. Yaxshi savdangizni bersin. Ağa gibrit ne bu? Gibritligi bari o'xshaydi bunun. Oyoqlari uzun, bo'ylari uzun ekan mana. Necha so'mdan aytdingiz ağa bular? 14 milyon so'm. Buning? 13 aytam. Bu 13 milyon so'm ekan. Bazar necha qo'ydi shuni ağa? 12 so'm. Bazar 12 milyon so'm so'rabdi do'stlar. Qachar zo'r o'gitcha ekan bu. O'gitcha. O'gitcha zo'r ekan mana. Yaxshi savdangizni bersin. Do'stlar mana bir mesmi o'gitchani chiqdi. Qancha so'm aytibsiz? 18 milyon so'm baho aytibdi. Bazar necha qo'ydi qana bu? Bazar 15 milyon so'm qo'ydi. Yemlashga, bag'ishqa zo'r narsa ekan mana. Nomer qoldiramiz faqat qiziqqanlarga. Shu yerdan sotiladi degan. Yaxshi savdangizni bersin. O'gitcha necha so'm ekan? 20 milyon so'm aytibdi mana. Ola. Simental gibritmi ya bu? Simental gibrit. O apası hocam, ne işim var şu? Ha. 50 milyon diyelim. Bazar necha qo'ydi qana? Alhamdulillah. 18 yarım sonra tuttu. Bazar 18,5 milyon so'm so'rab turibdi mana. Gullarning moli. Yeb ichib sentdi mana. Nomer qoldirik qiziqqanlarga uylanayotgan. 104 80-37. 80-37 ana do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa telefon etaverasizlar, molni yeb ichib sentiga sotadi ekan. Yaxshi savdangizni bersin. Do'stlar, shu bilan bugungi videoni yakunlaymiz. Videolarim sizlar uchun manfaatli, foydali bo'lgan bo'lsa, videolarimizga birdana like bosib o'tib ketasiz do'stlar. Kanalga yangi bo'lsanizlar, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bugungi bozorimiz qiziqarli va yangiliklarga to'la bozor bo'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin. Bozorimiz qo'yishdi.